Assalomu alaykum, hurmatli Isroil Sharif kanali obunachilari. Sizlar bilan Isroil Sharif. Yangi videoroligimdan ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Mana bugun bizlar, aziz do'stlar, 150 kvadratlik obyektga kelganmiz. Usta Jafar tomonlarida mana shu chiroyli holatda bitkazilibdi. Bu obyektimiz eng so'nggi rusumdagi fasondan bo'lgan, 3D rombik fasonda bo'lgan, yaltirashlarga, блеск larga baho beringlar. Aziz do'stlar, juda ham chiroyli qilib bitkazib beribdilar. Sizlar bilan ko'rib chiqamiz necha pulga bitgan, lekin juda ham arzonga bitgan. Hozirda уже жидкий travertin qilish juda ham arzon bo'lib ketdi. Bemalol videomizni boshidan to oxirigacha ko'rib, ustalarga murojaat qilasizlar. Nasib bo'lsa, qo'ldan kelgancha sizlarni ham obyektlaringizni o'sha chiroyli holatda bitkazib beradilar. Полировка, laklargacha qilingan, naqd 10 yildan 15 yilgacha garantiya berilar ekan mana shu devorlarga. Kvadrati necha puldan va necha pulga bitgan va qaysi viloyatlarga borib mana shu ishlarni yoritib beradilar. To'liq ma'lumotlarni olamiz, baho berasizlar. Sizlarga yaxshi kayf tilagan holda biz videomizni boshladik. Aziz do'stlar, mana shunday chiroyli obyektni bitkazgan usta Jafar bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Xo'p, avvalambor assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Xudo xohlasa bitta obyektimizni o'zini egasiga topshirdik. O'zlaringiz ko'rib bitta baho berib o'tasizlar. Aziz do'stlar, juda ham chiroyli tarzda bitkazilgan. Hozirda eng 2025 da trendda bo'lgan fasonlardan biri, ha shu. Shunday aka. Xo'p, ko'rib baho berasizlar. Aziz do'stlar, rombik fasonda bo'lgan 2025-yilda eng so'nggi rusumdagi fasonidan bemalol baho bersalaringiz bo'ladi. Bu deraza girdlarini o'zidan chiqarib yuboribsiz, ha, Jafar? Shunday aka, deraza gardini uydagi egasidan so'raganimizda, экономичный variant so'raganda, travertinni o'zidan chiroyli qilib chiqarib berganmiz. Yagani o'rniga. Tiyagani o'rniga, ha, mana o'zidan ham bemalol mana shu chiroyli qilib chiqarsalaringiz bo'ladi, lekin bu rombikda nimasi zo'r desalaringiz agar, yaltirashi, блеск lari zo'r bo'ladi, keyin bo'rtishlari chiroyli, chiroyli fasonda, ha? Shunday aka. Odam badiga urmaydida. Badiga urmaydigan fasonlardan bittasi. Ishimizni o'zi 80% asosan rombik fasonda bo'lyapti hozirgi vaqtda. Asosan rombikda uryapsizlar, ha? Shunday, asosan 80% rombik fason bo'lyapti. Aziz do'stlar, yaltirashlariga bitta baho bersangiz bo'ladi, блеск lariga. Xo'p, bu obyektimiz 150, to'g'rimi? Shunday. Necha kunda bitdi bu? 10 kunda bitkazib berganmiz aka. 10 kunda bitkazib berdingiz, ha, mana shu obyektni. Shunday, noldan Xo'p. oxirigacha 10 kun. Noldan aziz to mana shunday holatga kelguncha mana 10 kunda ichida mana shu chiroyli holatga kelgan. Mana tashqari qismlari ham bor hali bu. Tashqari qismlari bilan ham bitta baho bersangiz bo'ladi. Xo'p, bu yoqlariga gullar chizib beribsiz, ha? Shunday. Ramka taylab. Trafaret tushirib berganmiz bu yerga chiroyli qilib. Eshikni ikki yoniga. Keyin u yoqda bitta bor. Xo'p, bu trafaretlar bo'lgan. Mana shuni ham har xilidan ursak bo'ladi, ha? Bo'ladi aka. Bu uyda egasiga katalog ko'rsatganda shunisini tanlagan. Shu gulni tanlagan, to'g'rimi? Bunga Toji Mahal yo har xil nimalarni tanlasa bo'ladi, to'g'rimi? Aka, bor, unaqalari ham bor. Buni mana bu rangi nimadan bo'lgan? Qanaqa rangdan bo'lgan? Bu коричневый, mana shunaqa rangdan bo'lgan. Коричневый, shokolad rang. Shokolad rangdan bo'lgan. Ularga Versace bilan kombinatsiya qilib chiqarib berganmiz. Versace'lar bilan ham juda ham chiroyli chiqdi. Ko'pikchalarning o'zi ham коричневый dan chiqqan. Ko'pikchalar ham коричневый dan chiqqan. Bu devor mana shu yaltirashigacha nimalar qilinadi? Yaltirashigacha travertin uramiz. Ustidan bo'yog'i bo'ladi, soya oqi. Polirovkasi bo'ladi, laki bo'ladi. O'zi shu holatga keladi, Xudo xohlasa. Holatga keladi, ha? Xo'p, bitta bu tomonlar bilan ham bir ko'rishlaringiz mumkin, aziz do'stlar, lekin penoplast siyagasiz ham mana chiroyli qilib chiqarib berishdi. Ayniqsa mana shu deraza girdi menga yoqdi. Qaranglar, как penoplastiyaga yopishtirilgandek bo'lib turibdi. Ayniqsa ikkita eshikda mana shu nimasiga gul chizib beribdilar, trafaretda juda ham chiroyli chiqqan. Xo'p, mana bu yoqlarga, bu yog'i ham rombik ham qilib beribsiz, ha? Двойной qilib. Bu yerga arka tushirib, двойной rombik qilib berganmiz. Двойной rombiklargacha bo'lgan. Ko'rib baho Qolganlariga nisbatan berasizlar, ajralib aziz do'stlar. turishi uchun. Yonlariga ikkitali полоса tushirib berganmiz. Ikkitalik полоса lardan ham bo'lgan, ha? Shunday. Bu tomonlari ham bor. 150 kvadrat 10 kunda ichida, aziz do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin, mana shunday chiroyli holatga kelgan, qaranglar. Rombikni bitta plyus tomoni hech qanaqa uyni baland pastligini tanlamaydi. Masalan, kaltagina joyga ham chiroyli chiqqan. Chiroyli chiqadi, mana shu haqiqatan ham Baland uylarga ham kalta chiroyli joy. chiqib ketaveradi. Xuddi baland, xuddi pastga bir xil chiroyli xil. ko'rinib ketaveradi-da, to'g'rimi? Xo'p. Endi bo'lmasa bo'ladi, 1 kvadrat metri necha puldan boshlanyapti? Mana shu fasonni 1 kvadratdan 9 dollardan qilib berganmiz. 9 dollardan bo'lgan, ha, mana shu fason. Shunaqa. 1 kvadrat metr 9 dollardan bo'libdi. 150 kvadrat bo'lsa, 1350 dollar bo'lyapti shunda, to'g'rimi? Aka, qolgan fasonlarda 7 dollardan 10 dollargacha qilib beramiz. 7 dollardan 10 dollargacha. Hozir shunda mana 9 dollar deyapsiz-ku, bu hamma narsa, mahsulot o'zingizdan, to'g'rimi? Shunday, hamma narsasi ichida, xizmat haqi, mahsulot. To shu hamma bitib narsasi ichida. ketgancha, mana shu Shunaqa. 9 dollarda, to'g'rimi? 9 dollarga bitkazib beramiz chiroyli qilib. Uyni egasidan nimalar kerak bo'lib qoladi? Uyni egasidan xumshoq qilingan bo'lsa, bir ikkita yorug'lar bo'lsa, o'shalarni yamash uchun, замазка sini qilish uchun bir ikki qop kafelnikilar kerak. Agar loyshoq qilingan bo'lsa, loyshoqni ustidan qilib beramiz. Bir слой Bo'ladi, ha? kafelnikilarni tortib. Boshqa леса beradi, леса olib beradi. Keyin питания si, yotoq joyi uzoqroqda bo'lsa. Uzoqroqdan bo'lsa, yotoq joylari bilan qilib, ha? Tezroq mana qaranglar, lekin 10 kunda ichida mana shu hovli bitgan, mana qaranglar, buyoqlari mana забор lari bilan ham bo'lgan, hali tashqarilari ham bor. 150 kvadrat 1350 dollarga mana shu kattagina mana shu hovli, aziz do'stlar, bitgan ekan. Baho berasizlar. Ustalarga murojaat qilasizlar, mana telefon nomerlarini chiqarib qo'yganman. Nasib bo'lsa, sizlarni ham obyektlaringizni chiroyli holatda bitkazib berishadi, lekin mana shu fason ko'pchilikka yoqadi. Hozirda eng ko'pchilik mana shu fasondan uryapti, ha? Shunday. Keyin kartamera ham zo'r ketyapti, ha? Kartamera, keyin shu kartamera ham zo'r ketyapti. Ikkalasi. Bu договор qanday qilinadi? Hozir, masalan, yoqdi obunachilarga, masalan, mana shu fasondan qilmoqchi. Telefon qilishsa, kelishish. Telefon qilishsa, kelishib olsa, shu fason, xuddi shu fasondan qiladigan bo'lsa, 50 foizini beradi. Biz material olib kelib, borib uyga tushamiz. Qolganini oxirida beradi. Tushunarli. Borgandan usta boradilar, 50 foizini berasizlar, полный mana bu materiallarni olib keladilar. Shu bir xil chiqishi uchun, to'g'rimi? Bizga aloqaga chiqishsa, 100 tadan ortiq katalogimiz bor. Tashlab beramiz. Xudo xohlasa, o'shani ichidan tanlab, bizga aloqaga chiqsa, kelishtirib qilib beramiz. Gap yo'q. Baho bersalaringiz bo'ladi, aziz do'stlar. Juda ham chiroyli chiqqan. Aziz do'stlar, mana bu tashqari qismiga ham biz chiqib oldik. Tashqari qismini ham mana забор ini aytganlaridek, devor maydagina bo'lsa ham, lekin chiroyli chiqar ekanda bu, ha? Devor maydaligiga hisob, o'rtasiga arka qilib. Bu sokolda mana bu yog'ini travertinni o'zidan qilib beribsiz, ha? Shunday, buni коричневый travertinni g'isht fasonda qilib berganmiz. Kafelni o'rniga ham o'tib ketaveradi. Shuni полный urib yuborsa ham bo'lar ekanda, Bo'ladi, kafelni albatta. o'rniga. Aziz do'stlar, Kafelni qaranglar, o'rniga mana ekonomik kafelni variant bo'ladi. o'rniga mana shunday chiroyli qilib, экономичный qilib urib yuborsalaringiz bo'ladi. Mana bu yoqlari 3D полоса fasonda bo'lgan, baho bersalaringiz bo'ladi. Mana sokolda mana shu chiroyli qilib o'rib beribdilar. 9 dollarlik fason, baho bersalaringiz bo'ladi. Usta akalarga murojaat qilasizlar, nasib bo'lsa, sizlarning ham xonadoningizga mana shu chiroyli holatda bitkazib berishadi. Xo'p, qarang, masalan, bizni kanal nomidan chiqishsada, biron qanaqa bonus qilib bera olamizmi? Jafar? Bor, albatta. Bonusiga xohlasa, shunaqa travertindan tushirib beramiz, chiroyli qilib. Bundan Xohlaganidan. boshqa variantlari ham bor. Buni boshqacha variantlaridan xohlaganidan bonusga Shunday. kirgazib berasiz, to'g'rimi? Shunaqa. Keyin deraza roshiga пеноплэкс olib bersa, egasi, установка sini ichida bonus qilib beramiz. Установка larni ichida bonus. Плюс kelsa, леса sini ichida bonus qilib beramiz o'zimiz. Gap yo'q. Mana murojaat qilasizlar, qulayliklar juda ham zo'r bo'ladi. Shunday keladilar, pulni sanaysizlar, yarmini, qolganini bitgandan keyin berasizlar. Shunday. Полный hamma mahsulotlarni o'zlaridan olib kelib, mana shu chiroyli holatda bitkazib beradilar. Aziz do'stlar, albatta layklarni aymaysiz degan umiddaman. Ustaga bemalol murojaat qilib, 12 ta viloyat bo'yicha bemalol aloqaga chiqishsa bo'ladi, ha? Shunday, aloqaga Borib chiqsa, chiroyli bemalol. holatda bitkazib berasiz. Xudo xohlasa, chiroyli holatda Gap bitkazib yo'q, beramiz. salomat bo'ling, qo'llaringiz dard ko'rmasin, charchamang, Rahmat. ishlaringizga omad. Rahmat. Salomat bo'linglar, aziz do'stlar, baho berasizlar.